Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Farg'ona shahridagi avval qishlog'i agroserviz do'konimizga sizlar so'ragandek ikkitalik gusinichni apparatimizni olib kelib qo'ydi akalar. Hozir to'liq yig'ilmagan holati prostatak akalar shoshilinchda bir qator sizlarga yengil ma'lumotini beraman. Xudo xolasa ertaga ertalab bonnisi to'liq ma'lumotini to'liq yig'ilgan holida beriladi akalar. Hozir yengilgina video bo'ladi. Prostatak agregatlari va qiladigan ishlarni birma-bir hozir sanab o'tib ketamiz. Qaranglar, komplektda mana bunaqa dumalar, frezalari va undan tashqari pulugi bo'ladi. Akalar ko'rishingiz mumkin, undan tashqari frezalar va bundan tashqari yana bir qatorli frezasi bor. Uni uzini beramiz va ko'ringlar, orqa tomoniga balonlar ham o'rnadi. Xo'p, bu balonni oldi tomonga olib qo'ysalar ham bo'ladi. Gusinichni sug'urib turib, bu balonni bu yerga olib qo'ysalar ham bemalol bo'ladi. Xo'p, bu gusinichimiz benzinli bo'ladi akalar. Pulug tortish uchun ko'p marta bo'lovlar qiynaladi, balonni buksab o'tib qoladi va sayoz oladi akalar. Bu gusinichni pulug o'zi mana shu gusinichni uchun ishlab chiqarilgan desa ham bo'laveradi. Chunki sepli bo'ladi akalar. Sep bo'lganini hisobiga juda ham baquvvat bo'ladi. Toshli joylangan bemalol ishlatsalar ham bo'ladi. Ko'pchilik akalarimiz mana bunaqa bittalik gusinichni olib ishlatib ko'rdilar. Xo'p, keyin ko'pchiliklarni ukam shu ikkitaligidan ham olib kelgin, bir ko'raylik, ishlashi juda ham zo'r ekan deganlaring uchun ikkitalik gusinichdan maxsus sizlar uchun olib kelib qo'ydi akalar. Teva tomondagi rollarini, legrovkalari hamma yo'q akalar. Undan tashqari rollari qaranglar buni. Bittir uchgani bosamizda rol bemalol o'ngga, chapga aylantirsalar ham bo'ladi. Bemalol yon tomondan ham qaranglar, bittir uchgani o'zida. Uchgani o'zini yozyapman. Rol bemalol aylanib yuraveradi. Qaranglar, yonga o'tib qoladi. Yonda ham bemalol boshqarib ketishinglar mumkin. Orqa tomoniga balonni shunday sug'uramanda bir dona palisni o'zida turadi. Balonni shunday sug'urib frezani qo'yib bemalol ishlovni berib ketaveradi. Xo'p, yo'lda yurish uchun frezani, xo'p, oldidagi gusinichlarni shunday sug'urib turib balonni qo'yadigan bo'lsam bemalol balon bilan ham harakatlanib ketsa bo'laveradi akalar. Nima deyapti bu? Xo'p, yoqilg'i turi akalar benzinli 9 ot kuchli bo'ladi, ko'rishinglar mumkin. 177 motorlarda birkalarni bitta ko'rib qo'yinglar. Rasxodlari soatiga 700-800 gram rasxod qiladi. Agregatlarini aytdim, to'rt xildan oshiq agregatlari bor ekan. Hozir yengiroq ma'lumotini beryapman. Xudo xohlasa ertaga ertalab to'liq ma'lumotini qaranglar. Prosta taman rolni bosyapman. Rol o'rniga keladi. Bu tomonda skorishlari, panijinli pavjinlari va rolini gidravlikalari hamma yo'qlari bor ekanlar. Bu orqa tomonga nima uchun ekan balon qo'yib qo'yding deganlar uchun mana qaranglar. Balon oddigina bitta palis. Palis sug'urasizlar mana, ko'ringlar. Palisni oldim va balonni tortaman. Balon chiqadi ekanlar. Bu balonning o'rniga xohlasalar mana bunaqa frezasi bor. Xohlasalar mana bunaqa frezasi bor. Shu frezani qo'yib ishlatsalaring ham bo'ladi va undan tashqari mana bunaqa frezasi ham bor ekanlar. Bemalol bunaqa frezasini ham qo'yib yerda yumshatib solaring bo'ladi. Bu frezasi ham bundan kattaroq bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, hali yig'ilmagan holatda. Undan tashqari boshqa qonotlari mana o'zini frezasi ekanlar. Kalta kichik qilib bemalol ishlatsalaring bo'ladi. Undan tashqari mana bunaqa dumalar kaltaroq agatlarni jildi chopish uchun ham maxsus ishlangan apparatlari hamma yo'qlari bor. Hammaga narxi qiziq bo'lyapti akalar. Narxi 1400 dollar bo'ladi. Kelib bemalol optim narxlarda xarid qilishinglar mumkin. Bittalik gusinichnida ham 7-800 dollardan 900 ming dollargacha ham xarid qilib yuraveradi. Akalar, teng barobar gusinichni, lekin narxi teng barobar arzon. YouTube kanaliga obuna bo'lib, podpiska tugmasini bosib, bittadan like bosib kelsanglar, xudo xohlasa maksimal darajada narxlarini tushirib, arzon qilib beramiz. Karofkalarni ham bitta ko'raveringlar. Qanaqa katta karofkalardan qo'yilgan. Pulug'di lekin akalar yoradi. Oldi seplarni ham aytib o'tdim. Bu ham bir dona palisda turadi. Palisda shuni olasizlar-da. Arava maravani ulaganlarni bu balonni. Gusinichdan buni sep to'niga bitta qo'yib, bemalol arava maravani ulab, bemalol tortib kelsalar ham bo'ladi. Universal bo'ladi akalar. Ko'ringlar, puliga arziydigan narsa. Qiziqayotganlar pastda nomerimizni qoldirib ketyapmiz. Bemalol telefon qilib, optim narxlarda xarid qilishinglar mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasizlar.